Ushbu animatsiya velosipedda o'ynayotgan qizni ko'rsatish bilan boshlanadi. To'satdan uning velosipedi o'z-o'zidan to'xtaydi. U tasodifan Nebercracker ismli cholning hovlisiga kiradi. Chol uning hovlisiga ruxsatsiz kirib kelganidan g'azablanadi. Keyin qizchaning velosipedini sindirib, uni tashqariga chiqarib yuboradi. Boshqa tomonda DJ ismli bola bu voqeani ko'rib, ota-onasiga bu haqda aytib beradi. U uyda g'alati narsalar bor ekan. Ammo ota-onasi uning gaplariga tabiiyki ishonmaydi. Buning o'rniga onasi tanbeh berib, undan teleskop yordamida cholning uyini kuzatmasligini aytadi. O'sha kuni DJ'ning ota-onasi ketishadi va keyinchalik DJ'ga g'amxo'rlik qiladigan enagani chaqirishadi. Enaga kelmasdan oldin DJ o'zining eng yaqin do'sti Chowder bilan o'ynaydi. Ular uy oldida basketbol o'ynashadi. Chowder basketbol to'pini savatga solmoqchi bo'lganida to'p Nebercrackerning hovlisiga uchib ketadi. Keyin u DJ'dan to'pni olishni so'raydi. DJ to'pni olish uchun o'zini ko'rsatmoqchi bo'lib, sekin Nebercrackerning hovlisiga kira boshlaydi. U allaqachon hovlida bo'lganida Nebercracker chiqib uni qo'ydi. Ammo birdan Nebercracker yiqilib, hushidan ketib qoladi. Ko'p o'tmay tez yordam mashinasi keladi va Nebercracker kasalxonaga yetkaziladi. Uni kasalxonaga olib borishganida DJ sirli kalit tushganini ko'rib, uni olib ketadi. Cholni shifoxonaga olib ketganini ko'rib, DJ o'zini aybdor his qiladi va uni qotilim menman deb talvasiga tushadi. Chowder bu tasodif ekanligini aytib, uni tinchlantirishga harakat qiladi. DJ'ning enagasi biroz kechikib keldi va Chowder darhol uyga qaytadi. DJ o'zining enagasi Elizabeth bilan uchrashdi. U o'zi tasavvur qilgan enaga emas edi. Ular endigina uchrashgan va Elizabeth allaqachon uydagi stereo televizor va telefonni boshqarishga urinayotgan edi. Hatto u bilan o'ynashni xohlamasligini aytadi. Elizabethning qo'pol munosabati DJ'ni noqulay holga tushirib qo'yadi. Keyin dam olish uchun xonaga kirib ketadi. U uxlab yotgan tunda DJ birdan yarim tunda g'alati tushdan uyg'onib ketdi. Unga qo'ng'iroq bo'ladi. Hech kim javob bermay, go'shakni qo'yib qo'yadi. DJ qayta qo'ng'iroq qilmoqchi bo'ladi, lekin hech kim ko'tarmaydi. Keyin xonasidan telefon jiringlagan ovozni eshitadi. Bu Nebercracker uyidan kelayotgan edi. Keyin DJ Nebercrackerning uyini aniqroq kuzatish uchun derazani ochdi. U Nebercrackerning uyidan kelayotgan qo'ng'iroqni imkonsiz deb o'ylaydi, chunki u kasalxonada edi. To'satdan DJ qo'rqinchli niqob kiygan odamdan qo'rqib ketadi. Ma'lum bo'lishicha, bu yigit Elizabettaning yigiti Bones. DJ ularga tushi va sirli telefon qo'ng'iroqlari haqida aytib berishga harakat qiladi. Ammo Elizabeth va uning yigiti uning gaplariga ishonmaydi. Buning o'rniga ular uni mazah qilishadi. Elizabeth va uning sevgilisi ketishganida DJ Chowderga qo'ng'iroq qilib, undan tezroq xavfli zonada uchrashishni so'raydi. DJ Chowder bilan uchrashish uchun ketayotganida Elizabeth Bonesni uydan haydab yuboradi. Mast Bones Nebercrackerning uyiga shovloqtirib g'azabini sochdi. To'satdan Nebercrackerning uy eshigi ochildi va eshik oldida qizil varrak bor. Keyin Bones uni olish uchun ketadi, ammo u varrakni ushlab turganida u uyga tortilib ketadi. Keyingi sahna o'z manziliga yetib kelgan DJ'ga o'tadi. Bu konchilik hududi. U eskavatorda ketayotgan Chowder bilan uchrashadi. Keyin DJ boshdan kechirgan hamma narsani tushuntiradi. U shuningdek Nebercrackerning uyida g'alati narsalar bo'layotganini aytadi va Chowderdan uyga borish uchun unga hamroh bo'lishni so'raydi. Chowder dastlab DJ'ning gaplariga ishonmaydi, ammo DJ uni majburlashda davom etgani uchun u taslim bo'ldi va u yerga borish uchun unga hamrohlik qildi. Nebercrackerning uyiga yetib borgan Chowder to'g'ri ostonaga bordi. U DJ'ga hamma narsa joyida ekanligini isbotlamoqchi bo'lib, qo'ng'iroqni bosganida jonsiz uy dahshatli yirtqich hayvonga aylanadi. Ular o'zlarini qutqarish uchun shoshilinch ravishda qochishadi. Ertasi kuni DJ'ning uyiga Jenny ismli qiz keldi. Jenny Halloween konfetlarini sotmoqda va uni Elizabethga taklif qiladi. Ammo Elizabeth umuman e'tibor bermaydi va darhol eshikni yopadi. Shundan so'ng Jenny Nebercrackerning uyiga bordi. Uning u yerda yurganini ko'rgan DJ va Chowder xavotirda edi. Oradan ko'p o'tmay Jenny hovliga kirgach, Nebercrackerning uyi unga hujum qila boshlaydi. Keyin DJ va Chowder uni qutqarish uchun shoshilishadi. Yaxshiyamki Jenny tirik qoldi va DJ uni uyiga olib keldi. Ular uyga kirgach, hamma bir-birini tanishtirdi. Ular uyda ayg'oqchilik qilishayotganda Nebercrackerning hovlisiga it kirib keladi.
To'satdan uydagi Glam itni ushlab ichkariga tortadi. Bu voqeani ko'rgan Jenni politsiyaga xabar berishga qaror qildi. Ko'p o'tmay ikki politsiyachi keldi va ular politsiyaga yirtqich hayvonga aylanishi mumkin bo'lgan uy haqida aytib berishga harakat qilishdi. Ammo bu ikki politsiyachi bunga tabiiyki ishonmadi. DJ uy xavfli ekanligini isbotlamoqchi bo'lib, hovliga kirdi. U yerda u sayr qildi va sakrab chiqdi, lekin afsuski hech narsa sodir bo'lmadi. Politsiyachilar nihoyat DJ va uning do'stlarini uyda jim o'tirishni taklif qilishdi. Ammo ular taslim bo'lishni xohlamadilar va qayergadir borishga va Reginald Skulinski odam bilan uchrashishga qaror qilishdi. DJ Jenniga bu odamning laqabi bosh suyagi ekanligini va u o'zi bilgan eng aqlli odam ekanligini aytdi. Ular kelganlarda bosh suyagi o'yin o'ynayotgan edi. Keyin ular Nebercrackerning uyini yirtqich hayvonga aylangan ruh egallaganini bilib olishdi. Ma'lum bo'lishicha, xuddi shu voqeani Nebercrackerning uyida sodir bo'lganini bosh suyagi ham bilgan. Keyin u uyning yuragiga hujum qilib, uyni qanday mag'lub etishni tushuntira boshladi. Bosh suyagidan yetarlicha ma'lumot olgach, uchovlon DJ'ning uyiga qaytishdi. Ular yetib kelgach, uyga kirish uchun reja tuzishdi. Rejani tuzishgandan keyin ular Nebercrackerning uyiga borishdi. Ular axlat qutilardan foydalanib, niqoblanib olishdi. Keyin Chowder changyutgichni ishga tushirdi. Uning ustiga qo'g'irchoq qo'ydi. Qo'g'irchoqning ichida uyqu tabletkalarini solishgan. Ular uyga kirish uchun uyni uxlatishmoqchi. Rejani qaranga, genialno. Uy qo'g'irchoqni yeyishga oz qolganida politsiya yana kelib DJ va uning do'stlarini rejasini barbod qildi. Ular bolalarni Browning uyiga bostirib kirganliklarida ayblab, ularni mashinaga tiqib mahkamaga olib ketayotgan payt uyning ichidan g'alati ovoz eshitila boshladi. Keyin ikki politsiyachi uy ichida nima bo'layotganligini bilish uchun uyga yaqinlashdi, biroq to'satdan ular hujumga uchrashdi. Keyin birin-ketin politsiyachilarni uy yutib yubordi. Shu joyda pauza. Shuncha joygacha ko'rganingiz uchun katta rahmat. Lekin nega videoga like bosib kanalga obuna bo'lmadingiz? Shuncha mehnatga javob shumi axir? Kanalga obuna bo'lib, videoga like bosganingizda bizni qadrlagan va videomizni ko'proq odamlarga yetib borishini ta'minlagan bo'lasiz. Sizdan ko'p narsa so'ramadik. Videoga like bosib kanalga obuna bo'lgan bo'lsangiz, katta rahmat. Pauzani olamiz. Tayyor bo'lsangiz, davom etamiz. DJ va uning mashinadagi do'stlari ham hujumga uchrab uyga olib ketildi. Yaxshiyamki, ular yirtqich hayvon tomonidan yeb qo'yilishdan oldin mashinadan sakrab tushishga muvaffaq bo'lishdi. Ammo ular uydan chiqmoqchi bo'lganlarida birdan eshik yopilib, hammalari qulflanishdi. Nihoyat, DJ va uning do'stlari imkoniyatdan foydalanib, uyning yuragini topib, triklayni chiqishlari uchun uni o'chirishmoqchi. Uyni aylanayotgan payt Nebercrackerning o'lgan xotinini rasmini topishdi. Keyin DJ va uning do'stlari qidiruvlarini davom ettirishdi va ular uyni yuragi deb o'ylagan narsani topdilar. Shunda ham ular bu narsani suv bilan o'chirmoqchi bo'lishdi. Lekin bu yirtqich hayvonning yuragi emas, tilining bir qismi ekanligi ma'lum bo'ldi. Ya'ni halqumi. Uydagi mahluq hamon DJ va uning do'stlarini topishga harakat qilmoqda. Yaxshiyamki, uchovlon yashirinishga muvaffaq bo'lishdi. Ular qochib ketgandan so'ng o'z izlanishlariga qaytishdi va to'satdan DJ bir joyga tushib ketdi. Jenni va Chowder darhol DJ'ning orqasidan ichkariga kirishdi. Ular juda ko'p bolalar o'yinchoqlari bo'lgan xonaga tushib qolishdi. Ular qulflangan joyni ham topishdi. Keyin DJ Nebercracker kasalxonaga olib ketilganda hovlidan topgan kalit yordamida xonani ochishga harakat qildi. Kalit mos keldi va qulf ochildi. Ular ichkariga kirib, Nebercrackerning rafiqasi Konstansni sement bilan ko'milganini ko'rdilar. DJ yaqinroq qarashga urindi, lekin Konstansning ustiga tushib, tasodifan uning tanasini yo'q qilib yubordi. Bu mahluqni uyg'otdi va ularga birma-bir hujum qildi. Chowder va Jenni ushlandi. DJ zinadan ko'tarilib, o'zini qutqarishga harakat qildi. U bir xonaga yetib borgach, yutib yuborilishiga oz qolgan Chowderni ko'rdi. DJ uni qutqarmoqchi edi, ammo qo'li sirg'alib, yiqilib tushga sal qoldi va uy DJ'ni ushlab oldi. Ikki do'sti muammoga duch kelganini ko'rgan Jenni darhol harakatga tushdi. U uyning kichkina halqumiga osilib, do'stlarini tupurishga majbur qilmoqchi bo'ldi. Jennining bu harakati uyning qusishga sabab bo'ldi va uchovi eson-omon chiqib ketishdi. Lekin chiqqandan keyin bir-birlarini ayblay boshlashdi. Keyin DJ taslim bo'ldi va uyga qaytishni tanladi. U uyga ketmoqchi bo'lganida tez yordam mashinasi keldi. Bu Nebercracker edi.
Keyin u ichkariga kirib, uyning g'azabini bosishga harakat qildi. Ma'lum bo'lishicha, uyiga uning rafiqasi Konstantinni ruhi egalik qilmoqda. DJ Chowder va Jen nihoyat shaharda Neighbor Cracker o'z xotinini o'ldirganligi haqidagi mishmishlar yolg'on ekanligini anglab yetishdi. Keyin DJ Neighbor Crackerga uyning ichki qismini ko'rganini aytdi va Neighbor Crackerdan xotini haqida so'radi. Neighbor Cracker g'amgin yuz bilan xotinining o'limi haqida haqiqatni gapira boshladi. Konstans ilgari sirk artisti bo'lgan, lekin har bir spektaklda tomoshabinlar uni yoqtirmasdi. Buni ko'rib, xotinini sevgan Neighbor Cracker keyin uni boshqa joyga olib keldi, ya'ni shu yerga. Keyin ular birgalikda uy qurishni boshlashdi. Bir marta Halloween bayrami arafasida bezori bolalar kelishdi va Konstansni nimagadir toshbo'ron qilishdi. Uni jahli chiqib, bolalarga hujum qildi. Neighbor Cracker uni to'xtatmoqchi bo'ldi, lekin beixtiyor baxtsiz hodisa xotinini sementga ko'mib o'ldirdi. O'shandan beri Konstansning ruhi ularning uyi bilan birlashdi. Natijada Halloween bayrami kelganda Konstans uyiga yaqinlashmoqchi bo'lganlarning barchasiga hujum qila boshlaydi. Hikoyani eshitgach, DJ Neighbor Crackerga marhum xotinini ozod qilish vaqti kelganini aytadi. U esa men yolg'iz qolamanda deb xursinadi. Bolaning gapini eshitgan Konstans juda g'azablanadi. U yura boshlaydi va DJ va uning do'stlarini ta'qib qila boshlaydi. Ularning uchtasi kon maydoniga borishga harakat qilish uchun yugurishadi. Konstans ularni narigi tomondan deyarli ushlab olganda, Neighbor Cracker xotiniga tosh otadi. Konstans to'g'ridan to'g'ri Neighbor Crackerning oldiga boradi, lekin u unga hujum qilish niyatida emas. Keyin Neighbor Cracker unga hammasini tugatishni aytadi va bomba chiqaradi. Konstans g'azablanadi va Neighbor Crackerga hujum qilmoqchi bo'lganida, yaxshiyamki DJ va uning do'stlari Neighbor Crackerni darhol ekskavator yordamida qutqarib qolishadi. Ular darhol unga yaqinlashdi va Neighbor Cracker bombani DJ'ga berdi. DJ esa bombani uyning mo'risiga tashlash g'oyasini olg'a surdi. Keyin u Choderdan Konstansni qazib olish maydoniga, aniqrog'i osilgan minora ostiga olib borishni so'radi. Choder Konstans bilan jang qilganida u uy bilan chuqurlikka tushib ketdi va uy vayron bo'ldi. Choder o'sha paytda Konstansni mag'lub etganini his qildi, lekin tez orada uy yana birlashdi va dahshatli yirtqich hayvonga aylandi. Choder o'z ekskavatori bilan qochishga harakat qildi. DJ Choder minoraga yaqinlashayotganini ko'rgach, darhol yuqoriga ko'tarilib bomba tashlashga tayyorlandi. U deyarli kelganida DJ yiqildi, lekin u taslim bo'lishni xohlamadi. U arqonga osilib, Jennidan bomba so'rashda davom etdi. Bombani olgandan so'ng, DJ bir amalda bombani mo'riga tashladi va Konstansni yo'q qilishga muvaffaq bo'ldi. Ular nihoyat uyni buzishga muvaffaq bo'lishdi. Ular Neighbor Crackerning yig'layotganini ko'rdilar, chunki endi xotini yo'q. U xotini bilan xayrlashdi va Konstans abadiyatga ketdi. Keyin DJ Neighbor Crackerga yaqinlashdi va u xotini uchun, shuningdek, uyni vayron qilgani uchun kechirim so'radi. Ammo Neighbor Cracker uyida qamalib qolgan xotinining ruhini ozod qilgani uchun unga minnatdorchilik bildirdi. Shundan so'ng Neighbor Cracker va DJ Jenny va Choder Konstans bolalardan olgan narsalarini tarqatishdi. Endi barcha bolalar baxtli edi. Bolalarni Konstans qurboni bo'lishlarini istamagani uchun tanbeh beradigan Neighbor Cracker bolalar uchun do'stga aylandi. Neighbor Crackerga yordam berganidan so'ng, DJ va Choder Halloweenni nishonlash uchun chiqishdi. Nihoyat, Bones va uy yutib yuborgan ikki politsiyachi ertaladan chiqishdi va film tugadi. Bu filmdan ko'p xulosa chiqarish mumkin. Konstansning hikoyasidan biz boshqa odamlarni qo'rqitmaslik kerakligini bilamiz, chunki bu haqoratlangan odamga jiddiy zarar yetkazishi mumkinligini. DJ'ning hikoyasidan esa biz o'zimizga bo'lgan ishonchni yashirmaslikni o'rganamiz. DJ Choder va Jenny o'rtasidagi do'stlik esa taqlid qilishga arziydi. Yaxshi hamkorlik va o'zaro ishonch bilan ular maxluq uyni mag'lub etishga muvaffaq bo'lishdi. Filmni 0 dan 10 gacha baholang. Multfilm sizga yoqqan bo'lsa, like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, bundan-da qiziqarli multfilmlar sharhini o'tkazib yubormaysiz. Qanday janrdagi filmlarni ko'rmoqchi bo'lsangiz, albatta kommentarda yozib qoldiring. Xayr, ko'rganda ko'rishguncha, sog'u salomat bo'ling.